Vergilaylar, assalomu alaykum hammalaringizga. Bu dafa Premier Plusimizga ulgurmagan xaridorlarimiz uchun 2025-yil Premier Plusni keltirib qo'ydim. To'rtta baloni yangi qo'yilgan, мягкий. 5-поколение propanda, dada. Тонировка lari 10 oy ruxsati bor, dadajon. Ichlarini tomosha qiling, ichlarini. Rullarigacha обогрев, orqa сиденье largacha обогрев lari bor, dada, bu Premier Plus bo'ladi. Premier bilan Premier Plusni solishtirmanglar, adashtirmanglar, dada. Moshinchamiz четкий, ideal holatda turibdi. 1 gram краска si yo'q. Пробег i 26 mingta. Qiziqqanlar uchun pastga nomerlarimizni qo'yamiz. Telefon qilinglar nomerlarimizga, aloqaga chiqinglar. Narxini 17 600 deb o'tiribmiz. Barakasiga bir nima o'tib beramiz, dada. Любой ustalar bilan tekshirtirib olasizlar. Moshinchamizga javob. Kelinglar, ko'ringlar. Лайк, подписка esdan chiqmasin, belgilaylar.